Aka, to'xtab turing-da. Shu ремень taqib oling. O'zim taqib olaveraman. Yo'q. Taqib qo'yishingiz shart emas. Yo, endi sal qornim bor ekanda, yetib kelishi sal qiyinroq. Yuraver. Yuravering, bo'ldim. Sekin боковой ga qarab chiqing, боковой ga. Hop, qarayapman. Ancha mashina o'tkazib yuboraylikmi? Shoshmay turing. Yo, chiqolmayapsiz, to'xtab turing, chiqolmayapsiz. To'xta, qarab turaman o'zim. Aka, bir minut. O'tkazib yuboringlar. Chiqing, chiqing. Chiqing. Bo'ldi, ketdingiz, ketdingiz. Aka, rahmat. Ketdik, yuring, haydang. Odam sharmanda qilib o'ldirar shekilli, yo. Ozgina sekinroq haydang. Nega o'zi 50 da ketyapman, нормальный. Ya, tezligi ozgina boshim aylanadi. Bosib, boshlansa men nima qilishim kerak? 20 da yurishim kerak. 20 mi, 15 mi iloji bo'lsa. Itarib yuraveraylik undan ko'ra mashinani ikkalamiz orqaga chiqib. Orqadan. Odam ko'rmaganmiz, aka. Qizingiz bormi? Bo'lsa nima bo'pti? Yo, tushib qolibdi-da o'yinchog'i. Uka, qo'ygan bu o'zi shaxsiy gigiyena degan narsalar bo'ladi. Aka, zerikib ketding. Sal tezroq haydang, tezroq yetib olarmidi? Uka, bir tezla deysan, bir sekinla deysan. Kecha tushib qolavergan, boshqa mashina minib olavergan. Ko'p gapirmasdan, qonim chiqarding chiqqandan beri. O'rta me'yor haydasa bo'lmaydimi? 30 ham emas, 40 ham emas. Ko'p gapirma. 36 mi? Boshqa mashina chiqib olgan, boshim boshni qotirib tashlading. Aka, telegramingizni berib tursangiz bo'ldi. Borib ket. E, 1 millionga ozgina qoluvdi. Ey, eshigingiz yopilmadi. Shunda Telegramga kirish qiyin emas edi. Shunda Telegramga kirib, Instagramda любой ссылка ni olib, o'zinglar ishlatadigan botga tashlasanglar, bitta videoni скачать qilish uchun 3 ta kanalga majburiy obuna so'raydi. So'ng fast bot desanglar, mana 500 mingtadan oshgan bizani original profilimizga chiqadi. Xuddi o'sha ссылка ni boshqatdan tashlasak, ham videosini, ham musiqasini shundoq chiqazib beradi. Eng muhimi, majburiy obuna yo'q.